Assalomu alaykum obunachilarim. Bugun sizlar bilan somsa qilishni o'rganamiz. Ungacha sizlarga juda muhim va ko'pchiligimiz e'tibor bermaydigan bir mavzu haqida gaplashmoqchiman. Stress, biz uni oddiy holat deb qabul qilamiz, lekin stress tanamizga, ayniqsa gormonlarimiz va sog'lig'imizga jiddiy ta'sir qiladi. Stress paytida organizmda kortizol degan gormon ko'payadi. Bu gormon qisqa muddatda foydali bo'lishi mumkin, lekin uzoq davom etadi. Bunda immunitet pasayadi, uyqu buziladi, ayollarda hayz sikli o'zgaradi va umumiy holsizlik paydo bo'ladi. Biz bu stressga qarshi bironta ish bilan o'zimizni chalg'itishimiz kerak, ya'ni aktiv hosil bo'lishi kerak, energiya sarf bo'lishi kerak. Bunda bizga jinsiy gormonlar, ayollar gormoni progesteron, erkaklar gormoni testosteron ishlab chiqarilishi kerak kortizolga qarshi. O'shandagina kortizolni yengishimiz mumkin. Eng qizig'i, tanamizda hamma narsa bir-biri bilan bog'liq hisoblanadi. Ruhiy holatimiz yaxshi bo'lsa, tanamiz ham sog'lom ishlaydi. Shuning uchun faqat tashqi sog'liq emas, ichki tinchlik ham juda muhim rol o'ynaydi. Buning uchun biz o'zimizga vaqt ajratishimiz kerak, uyqumizni tartibga solishimiz kerak, salbiy fikrlarni kamaytirishga harakat qilishimiz kerak. Yana stressdan chiqishimiz uchun har kuni kunlik odat qilib, erta tongda uyg'onishimiz kerak, turganda kitoblar o'qishimiz kerak. Chunki sog'lom tanada sog'lom ruh boshlanadi. Avvalambor shukronalik ruhi bilan uyg'onib, Allohga shukr qilib boshlashimiz kerak har bitta ishimizda. Shuni eslatib o'tmoqchi edim. Va xamirlar yoyib olamiz. Bizda shunaqa yoyiladi, bilmadim endi kim qanaqa yoyadi. Tezroq yoyib, yog'larni surtib o'rab olamiz. O'zi ketma-ketligi bo'yicha qilsalaring, hech somsasi o'xshamagan ayol qizlarimizda ham o'xshaydi. Endi suhbatimizni davom ettirsak, yana bir mavzu bor. Ko'pchilik ayollar xafa bo'lsa ham indamaydi. Og'risa ham chidab yuradi, mayli o'tib ketadi. O'zlarini aldaydi, lekin hech qachon tanamiz, bizni organizmimiz aldanmaydi. Aytilgan gaplar, chiqarilgan ko'z yoshlar, bosib o'tilgan hissiyotlar, yo'llar hech qachon bizni tanamizdan tashqarida qolmaydi. Tibbiyotda buni psixosomatik holat deymiz, ya'ni ruhiy zo'riqish tanada jismoniy alomatlar orqali namoyon bo'ladi. Ayniqsa ayollarda bu holat tez-tez uchraydi, chunki ayollar organizmi hissiyotga sezgirroq hisoblanadi. Biz buni o'zimizdan olib qarasak, o'zimiz ayollar sal bir narsaga xafa bo'ladigan yoki sal gap ham bizga ta'sir qiladigan xislatlarimiz bor. Doimiy ichki yutish nimalarga olib keladi? Stress gormonining oshishi, immunitetni pasaytiradi, uyquni buzadi, hamda ko'p yomon holatlarda olib keladi. Ya'ni buni o'zi organizm ikkita yo'l orqali boshqariladi. Nerv hamda gormonlar orqali boshqariladi. Bu stress, doimiy stress holatda yursak, bizda ikkita yo'lda ham muammo bo'lishi mumkin, ham nerv tomonlama, ham gormonal tomonlama muammo bo'lishi mumkin. Bunga misol uchun progesteron ayollar jinsiy gormonini misol keltirsak, u kam ishlab chiqarilsa, tuxumdonlar ish faoliyati susayadi yoki ba'zi holatlarda ishlamay qoladi. Bu nimalarga olib keladi? Bular ayollarni homilador bo'lishi pasayadi. Ayniqsa hozirgi zamonda homiladorlik juda ham pasayapti. Shular misol keltirishimiz mumkin. Shuning uchun ayollarga bitta muhim narsani aytmoqchiman. His-tuyg'ularingizni inkor qilmang. Xafa bo'lsangiz, xafa ekanligingizni tan oling. Charchagan bo'lsangiz, dam olishga o'zingizga ruxsat bering. Bu zaiflik emas, bu o'zingizga bo'lgan hurmat hisoblanadi. O'zingizni eshitishni o'rganing, chunki tana va ruh bir-biridan ajralmas hisoblanadi.
Agar bu mavzu sizga tanish bo'lsa, videoni davom ettirishimiz mumkin. Meni tinglaganingiz uchun, vaqtingizni ayamasdan videoni ko'rganingiz uchun sizga rahmat. Yana yaxshi suhbatlar oldinda. E'tiboringiz uchun rahmat.